Assalomu alaykum avtoshaharliklar. Texnik ishqbozlar, yuk mashina ishqbozlari, ko'ringlarchi, nimalar bor? Qaranglar, terilyotibdi, lekin soat 9 dan o'tdi. Qaranglar, klient yo'q, bir dona ham yo'q, qaranglar. Shunaqasi ham bo'lar ekan. Abzor qildik, xudo xolasa klient yo'q deb, egalari ham yo'q ko'pini. Qaranglar, mana dehqonlardan abzor qildik, sotaman aka, xudo xolasa deyaptilar, pulini yo'lida qilib aytdilar. Zo'r bo'ldi, ko'ringlar. Zil bor dehqonlardan uzundan, 2 ta, 3 ta, 4 donagina yuk mashina ola oldim, xolos, 3 ta yo 4 dona kamiga mana Ford bor, mashina bir baraka topasi, xudo xolasa. U mol qo'yiga ham u balat qilib qilingan ekan dehqonlardan. O'tkizmasdan ko'ringlar, zo'r video bo'ldi. Ozgina bo'lsa ham ancha yaxshi bo'ldi, manfaatli video bo'ldi. 9-iyun haftaning yakshanba, Namangan mashina bozori. Keyin sotiladigan mashinalar bo'lsa, tepada raqam murojaat qilinglar o'rtoqlar. Endi ko'rib turibsizlar, mana bozorga olib kelmanglar deyilmaydi. O'zingizlar xohishinglar, zubor to'lab, mana ko'rib turibsizlar. Mana shu ahvol. Xudo xolasa, endi uyingizda bizda sochgan sent ko'p, 1000 ta, 2000 ta, 3000, 10000 xudo xolasa ko'p prosmotr bo'ladi. Endi uyingizda mazza qilib sotasiz, xudo xolasa pulini yo'lda qilib aytsanglar bo'ldi shu. Mana shu tepada raqam murojaat qilinglar, WhatsApp, Telegram bor. O'rtoqlar, poddeshkada xudo xolasa o'rtoqlar, mana shu sizlar uchun qilyapmiz. Hurmat qilaman obunachilarimni, negativlarni hammasini ham. Hali vobshe yozib tashlaydiganlarga ham sizlab javob qaytaramiz. O'rtoqlar, shu avtosalonlarda chiqaryapmiz videolarni. Poddeshka like qilib ketinglar, shu qilganda xudo xolasa kanalimiz rivoji uchun mana yangi bozorlarga kelib suyam qilib berishimiz uchun boshlanadi, vaqtlarni ko'p olib qo'ydim. Ketdik. Zo'r bo'ldi videomiz. Qani bismillah, obunachilar, xudo xolasa ana ko'ringlar, yuk mashinaga ham keldik. Zil 53 Gazel. Mana ko'rgan mashina terilib ketibdi. Mana klient pashti yo'q hisobi. Xudo xolasa narxlar ham menimcha pastlagan aka. Bu o'zingiznikimi olib sotyapsizmi aka? Dehqonlardan boshladik o'rtoqlar. Xudo xolasa ovolinglar, yo'lida qilib beramiz aka. Yiliga necha buni? 88-yil. Nima deymiz aka mashina haqida? Zavodskiy samosval yurib turgan, ishlab turgan mashina aka. Motorlar nima kamchiligi bor? Kamchiligi yo'q, xudo xolasa. Dokumenti ham joyida, yurib turgan, ishlab yurgan mashina. Xo'p, bu mana bu rossiyskiy balon. Orqa ham rossiyskiy aka? Rossiyskiy. Nech foiz bir 70-80? 70-80 foiz aka. Rama butunmi aka? Butun. Butun, latki yo'q aka? Yo'q, latki yo'q. 5 ta gaz balon bor ekan. 5 ta gaz balon. 380 bo'ladimi aka bular? Uzunligi? 360. Zavod sukuyda, ha? Chiroyli qilib, mana kraskalar qilib, yangidek qo'yish to'rt olvonatay. Aka, ob minaveradi. Anaqa o'qilish kerak, buqilish kerak deydigan narsasi yo'q. Linon ham sizda necha qo'llar bo'lgan? Mana tabonlar ishlaydi, aka? Hamma yo'q ishlaydi. Bug'doy sezonga mana mazza qilib soqqa qilasizlar, xudo xolasa o'rtoqlar. Sezonni o'tkazib sotmaysizmi, aka? Yo'q, bizga pul zarilmi? Silindr o'zinikimi? Zil silindr aka. Yo'q, yo'q. Moslari yaxshi aka. Korobkadan skordan chiqib ketadi degan narsa yo'q. Yo'q, yo'q. Ko'ringlarchi. Kapotni oching-chi aka. Ana, o'rtoqlar, ko'rib turibsizlar. Motor deyish yo'q aka, uni xolasa. Nima kamchilik yo'q dedingiz-a? Yo'q, yo'q. Bo'ldi. Dokumentda nima muammo bor? Gazga ruxsati bormi? Hamma narsaga ruxsat. Hamma narsa. Keling chaqa bu yoqqa. Aha, gap yo'q. O'rtoqlar, xudo xolasa, mana sotamiz aka, sotgani olib chiqdik, yo'lida qilib beraman. Mo'jilga yaqin qilib olsa aytaman dedilar. Aka, chiroyli qilib sotiladigan aytib qo'ya qoling. 6200 kami bor deymiz. Kami bor, kelishtirib beriladi. Kelishtirib beriladi. Bo'ldi. To'g'risi o'rtoqlar, hozir 7000 dedilar aka, na qilmang. Mo'jilga yaqin qiling, sotilib ketsin deyaptilar. Dedim, mana 6200 ga mana tushirdik, bu yoq mahoratlaring. Ayting telefon raqami aka. 97lik 251 251 57 71 57 71. Sir bo'lmasa uy qayda aka? Hozirgan yangi qo'rg'on birlashib. Yangi qo'rg'onda ekanlar. Aka bozorni bersin-a. Xudo xolasa telefon qilinglar, mana sotilib ketmasa pastdan olib olinglar mana. Bozorni bersin aka. Rahmat. O'rtoqlar, mana bunaqa zilam kamyob bozorda haligi 130 ni uzunidan. Bu samosval aka. Eng qizig'i dehqonlardan o'rtoqlar balonlarni mana Xitoy balon qilib tashlashdilar mana. Ko'ringlar, balon olaman demas ekan aka.
93 yil ekan-a. Ana yili ham 93. Unaqalarga 70, 80 va yili ham o'rtachada endi. Xo'p. Gorillalar linonimlar bo'lgan, sidena chexollari bor, tepavshivkalar qilingan o'rtoqlar mana. Ko'rdingiz do'stlar. Hamma yo'q ishlaydi, aka, rushnoy, tablo, spidometrlar ishlaydi. Xo'p, mana bu yerda taxtadan bo'lgan, yonlari mana ko'rib tursa pishiq baqos. Xudo xolasa aka, nech tondan olyapmiz endi, aka? 10 tonna. Bemalol nima qila olasiz? Rama butunmi eng qiziq, aka? Nech metr bu? 4 10. 2.40 mi endi, aka? Orqasi chuqurdan ekan, 8 ta ekan mana. GB bor. Aka, qancha yurasiz bitta to'ldirsiz sizlarga? Shunday aytib ketding, aka, deyishadi. 200. Qancha? 300 km yuradi. 10 tonna bemalol ko'tarib yuradi, deyapti. O'zini mosta, aka, bu silindr ichi. Zildiki? U ham zildiki, gap yo'q. Qiynamaydi, aka, xudo xolasa. Mana ko'ringlar. Mashina klass. Xudo xolasa. Endi mayda-chuyda kamchiligini nima qilaverasizlar? Telefon raqamlar 94lik 507 00 80 93lik 408 45 54. Aka shu kapotini bitta ko'rsatib bering. Ochib motorini. Ballonlar ham mana cho'tki ekan. Xudo xolasa sezonga yaraveradi. Hammasini butun deyaptilar. Xo'p, motor qanaqa aka? Motor yangi bo'ldi, 10 ming yurmadi. Ural motor. E, Uralmi bu? Ha. Mashina ekan-da. Blok butun. Radiator yangi qo'yib qo'yildi. Yangi motor qo'ydingiz. Yo, bugun motor qildim. Ha, motor remont qilingan, yangi, bo'ldi. Qachon bo'ldi? Olib ketgandan chiqdimi? Olib ketgandan chiqqandir, mayli 10 ming yurmadi. 5 mingdan oshib yurdi. Kelingchi aka bu yoqqa. Aka, bitta gapda, xudo xolasa mana bozorda ham ko'ribsiz klient. Yo'q, pashta. Sotaylik aka. Unaqa balat aytmang, mo'jalizga yaqinroq qilib ayting aka, sotilib ketsin. Eshikka odam qimmat ekan demasin aka. Endi mashinangiz ham holati yaxshi. O'zi bozorda 12 ming deyapmi? Xo'p. 11 ming mayli ozgina kelishtirib beraveramiz. 11 ming ozgina kelishtirib beradi mana. Shu mo'jizaga yaqin qilib aytdingiz, to'g'rimi aka? Bo'ldi. O'rtoqlar mana ko'rib turibsizlar, 11 ming ozmas kelishtirib. Dokumenta muammo yo'q. Yetmay qolsa-chi aka? Ozmas, misol uchun bir 7-8 puli bor, variantga qilib bering deganlarga bormi yo'qmi? Bir 53 ga puli yetgan, zil qilib qo'ya qolay deganlarga bormi? Qani bir kelisharmiz, agar devo mashina bo'lsa barter qilamiz. Barter ham qilinaveradi. Endi bering, telefon raqamini ayting, ko'rsatdim yana bir bor. 94lik 507 00 80. Ismingiz nima aka? Sharifjon. Sharifjon akadan murojaat qildilar. Aka, dokumentda nima kamchiligi bor? Dokumentda muammo yo'q, hammasi zo'r. Samosvalik bo'lganmi? Ha, bo'lgan. Bo'lgan-a? Aka, bozoringizni bersin-a. Rahmat. Xo'p, navbatdagi o'rtoqlar Zil 130. Aka, yili nechchi buni? Yili 0lik. Yili 0lik. 89. 89. Ha, 0 qilingan deyapti. Dokumentda qanaqa yozilgan? 0 yozilgan. 0 yozilgan. Bo'ldi. Bloklar butunmi aka? Butun. Xudo xolasa bir ma'lumot olaylik aka. Orqa Xitoy balon, oldi Rossiyski balon ekan, ha? Nima kamchilik bor? Bloklar butunmi? Motor Ural Zil. Ural motor gap yo'q. Mana vaqvatdan salonni ochamiz. Linonim polik sidena chexol, mana ko'rib tursizlar, hamma sharoitlar qilib qo'yishibdi o'rtoqlar. Hamma yo'q ishlaydi aka salonda. Gap yo'q. Bort nechchi? 4 ga 2.40. 4 metrga 2.40. Xudo xolasa aka 10 tonna yukni olasizlarmi? Olaveradimi? Olaveradi. Bug'doy sezon boshlanyapti xudo xolasa. Nimaga sotyapsiz bu? Pul kerak. Gazi? Aha. Yana bor. Gazi 4 ta, yana bormi? Ag'da 2 talik bor. 300 ta. Qancha yurasiz shunga, aka? 200 baravar. 200 oshiq yuradi. Ramasi butunmi, aka? Ramasi. Latki yo'q, ha? Mos o'ziniki, aka? Mos zillik, kichkina mos. Kichkina mos deyaptilar. Bu 130 bo'lsa kerak balandiga. Bu 40 ekan. Voo, ana. Haligilarga zo'rda, silislarga ham, silislarga ham, bug'doy nimalarga ham maza. Qiziqqanlar bo'lsa, mana bo'rti baladidan mana ovolaverasizlar. Xo'p, mana farkopi ham bor ekan. O, mana paqircha nima ekan? Yaqin. Xo'p, resorlarni ham yaqinda terilganmi deyman aka? Ana shpilkasi yangi-yu, resorni ishlab turadi.
Bitta qilib aytsak aka, nima kamchilik bor mashinada? Kamchiligi qolmadi. Qolmadi. Silindr qanaqa? Silindr zilniki. O'ziniki? Bo'ldi. Ko'ringlar, mana bu yoqda 100 ta, 4 ta, 300 ta ekan jami. Shu kapotni ochib bering, motorini ko'rsatib beray aka. Ko'ringlarchi, unda xolasa mana nima deymiz motor? Bizga Ural dedingiz-a, rasxod yo'qmi aka? Yo'q, yaqinda bo'ldi. Supular endi qaynab ketmaydimi aka? Yo'q. Va xolasa yaxshi. Zajginalarimiz qanaqa bu? Hammasi joyida. Joyida. Kelingcha aka bu yoqqa. Nima deymiz endi, xudo xolasa? Sotib olaylik. Bozorda turibsiz mana, klientni ko'rib turibsiz mana bozor. Sotiladi yaqib eting, sotilib ketsa aka, ko'p qo'yib yubormang. 12 kami bor. 12 kelishtirib beriladi. Bo'ldi. Qanchalar yuradi aka? 10 u yoq bu yoq bitadimi? Aqtulmas. 11 atrofi bitadi. 11 atrofi bitadi. Yetmay qolsa-chi? 7-8 puli bor, chi variant bor? Yo'q, yo'q, variant yo'q. Barterchi? Yo'q. Bo'ldi. Bering telefon raqam. 93lik. 336. 336. 0936. 0936. Ismingiz nima aka? Islomjon. Islomjon aka, xudo xolisa dokumentda gazga ruxsati bor. Hamma ma'lumotlar nima joyida. Oladi, xudo xolisa minaveradi. Bozorni bersin aka. Rahmat. O'rtoqlar, navbatdagi mana Ford Transit zillarda ko'pini egalari yo'q, choy ichgani ketganmi? Yo'q, xullas, shu bor egalar borini syomka qildik. Endi kamiga mana shu Fordlarni ham chiqarib ketamiz o'rtoqlar. Aka, o'zingiznikimi xudo xolasa? O'zingizniki. Nima deymiz, yili nechchi aka buni? 92-yil. Ruli? Gidrolitski o'rtoqlar ruli, mana. Hop. Balonlari yaxshi ekan aka. Ko'ringlarchi, linoleum, sidini chexol. Yap yo'q. Ko'rtursizlar, yaxshi. Gidrolika rul mexanikami aka? Gidrolika. Gidrolika, voy malades. O'zingizniki, mana yurgan mashinangiz, mana gap yo'q. O'rtam bo'lib qo'ysa, prismis tashlaydigan bo'laveraman. Ha, mana bo'ldi. Lekin o'rtoqlar raza razamasa narsa bu narsa, qaranglar. Bu tepasidagi nimalarga ishlaydi? Birinchi o'rinda mol qo'y tashigan aka. Keyin mana mosh sezonda to'pon deydiki, moshdagi to'ponlarini solgani ham zo'r. Tepa ham olinadi, tepa olinsa otam tosh uradi o'rtoqlar. Yana eng qizig'i, ja bo'lsa silaslarga ham tosh yuboraveradi o'zingiz. Xullas, yukingiz yerda qolmaydi. Hop, nech metr aka endi bu uzunligi? 320 ga 2. Aha. 10 bo'lsa. 320 ga 210. Hop, gazi nechta? Gazi 60 litrdan. Ramasi butunmi aka? 65 tadan 2 ta dedingizmi? Bu yuzi 30 ta ekan. Qancha yuramiz shunga bitta to'ldirib olsak? O'lchab ko'rmadingiz. Ha, qaranglar. Yaxshi, mana kontinentdan qilingan balat. Manusi ham chiqar ekan, bunisi ham chiqar ekan. Olasiz bortli qiling, prislarga o'sha aytganlaridek zo'r. Keyin mana narsaga sepdan qilib nima qilib bo'lsa, prisga ham yana uzayadi. Bu ham bo'shaydi maydon olinadi. Yo'q. Ha, tashsangiz olish ham shart emas-da, mana sen bunday qilib sepga shunday qilib moslab qo'ysa uzun bo'ladi. Xullas, yo'lini qilsa bo'laveradi o'rtoqlar. Aka, kapotini ochib bering endi, motorlarni bir ko'rsataylik buni. Salonni ko'rsatdim aytgan sizlarga. Ford Transit. Bu 59mi, 54mi? 59 shoxli motor deydi. Yaxshi, motorda nima kamchilik bor aka? Motorda ozog'i kamchiligi yo'q. Yangi akkumulyator o'rnatib qo'ydim. Tormoz sistemalarini yangi qilib qo'yganman. Sumkalarini qaranglar. Sumkalari bilan. Hop. Bo'ldi, korobkalardan hali skordan chiqib ketadigan odatlari yo'q. Bo'ldi, bu yoqqa keling aka. Hop, dokumentlarda qayta jihoz bo'lganmi? Qayta jihoz bo'lgan. Tent bortga. Voy, malades. Hammasidan bor xudo xolosa. Bitta samos olmasak ana.
E o bordu üç tarafı açılar gene? Açılar. Bu oldu. Kana şimdi bir satılar yankı ve itibarın. Satılıp gitsin sanki. 7000 kambar yap. Soru var. 7 kambar soru var. Ha, yakşı. Burada, minöp. Hı hı. Hı hı. Satmakeniz bu oldu mege. İndi, indi Ali. Bir kamerattı. Ali, Ali, Ali. Kani, abi, telefon rakam beri orası yindeki. 93'lik. 93'lik. 677. 677. 45, 66. 45, 66. İsminiz ne demek ki? İlkinboy. İlkinboy ki, yukaydı? Mingbula, Gigant. Gigant da, bu oldu yaşayan ki. Özümüzden akıllı ortalar, Gigant'li akımız ki. Bazarızı versin, daha olası. Hani, tayyerek yettikken var ya, maharetler şimdi gelişip, bazar bu. Demek ama, yetmiş kasıç. Ne yap geleceğim şimdi bunu yetmiş kasıç. Sağ olun. Maş baş pişse veremen. Mal koyayım saati bir iki ayda veremen. He? Var orada. Ha. Telefon rakamınızı aldım. İsminizi aldım. Menzilleri. Dekimi hamiyonu soradım. Benim çok komal. Aki, bazarızı versene. Rahmet.